Mana bu yigit maza qilib YouTube ko'ryapti. Menda esa telefon yo'q. Shuning uchun ham YouTube'ga kira olmayman va afsuski, O'zbek kanaliga obuna bo'la olmayman. Sizlar esa obuna bo'lishingiz mumkin. Sizda telefonlar bor, бомж emassizlar. Shuning uchun ham Ё-моё, sovuqni, oh, muzlab qolibman. Ha, ko'z, chunki kechalar sovuq bo'ladi. Ha, albatta muzlamay nima bo'lay? Xo'p, mayli. Harakatlanish kerak. Shunda qizib olaman. Nimalar bor menda? O'sha 14 dollar, konserva va tez tayyor bo'ladigan lag'mon, suv va non. Yaxshi, bilmadim bular menga qachongacha yetadi, lekin hozircha ovqat haqida o'ylamasam ham bo'ladi. 14 dollarga keyinchalik biror nima sotib olishim mumkin. Non yoki issiq kiyim, ammo o'zim kiyimim ham issiq. Shunchaki kuz judayam sovuq kelyapti. Hali qishda nima bo'lishini tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Shuning uchun ham o'zimga uy topsam yoki biror panajoy topsam judayam zo'r bo'lardi. Ha, o, bu nima bo'ldi? Ha, mayli. Menga aloqasi yo'q. Meni hozir birinchi darajali mo'ljalim bu ko'proq pul topish va o'zimga panajoy yoki hech bo'lmasa kichkinagina bo'lsa ham xonacha topish, o'sha yerda yashash uchun. Lekin menga uning uchun rostdan ham judayam ko'p pul kerak, chunki kichkinagina xona ham kichkinagina pul tursa boshqa gap bo'lardi, ammo afsuski unday emas. Hozir yaxshisi hamma бомж lar yig'iladigan joyga boraman. Biz uni hazillashib бомж lar shtabi deb ataymiz va o'sha yerda hozir ish qidirib ko'raman. Ba'zida бомж lar bir-biriga vazifalar berib turishadi. U yerda sotuvchi бомж bor. Ana shundan so'rashim mumkin. Menga biror vazifa berar va hech bo'lmasa 100 dollar ishlasam, kichkinagina bo'lsa ham xonam yoki biror nima topishga harakat qilib ko'raman. Garajlar. Bu yerda ertalab ichib olgan odamlar bo'ladi. Shuning uchun tinchgina orqa tomondan aylanib o'ta qolay. Meni ko'rib qolib, "Ha, бомж" deb tashlanib qolishi ham mumkin. Chunki бомж larni uncha ham xushlashmaydi. Haliyam hozir ertalab odam kam. Oh, mana yetib ham keldim. Ajoyib. Aytgancha, bu aynan o'sha men aytgan бомж lar shtabi ja unchalik ham yaxshi joy emas, lekin bu yerda shinamgina xonacha hozir mana. Bu xullas yerto'la, ko'rib turganingizdek bu yerda бомж lar va бомж larga kerakli narsalar. Salom, janob бомж. Va alaykum. O'zingiz bilib turgan bo'lsangiz kerak, men bu yerga bekorga kelmadim. Xullas menga pul kerak. Sizlarniki ha, yashashga boshpanalaringiz bor. Men esa judayam muzlab qolyapman kechasi. Kechirasan, bu yerda joy kam. Yo'q, men sizdan joy so'ramoqchi emasman. Menga pul ishlashga yordam bering, iltimos. Aytgan ishingizni qilaman. Xohlasangiz shisha idishlarni yig'ishim mumkin. Xohlaganingizni qilaman. Shoshma, shisha idishlar deganiga bir narsa esimga tushib ketdi. Kuni kecha bizni shisha yig'uvchimiz ketgan edi boshqa shaharga. Xullas, o'yna o'shani o'rniga ishlay olasanmi? Ha, albatta, istaganingizcha shisha terib kelishim mumkin. Pulimni bersangiz bo'ldi. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi. Ana bizda endi ish bor, aniqrog'i topshiriq, lekin Nima bo'ldi? Xursandsan ertalabdan? A, bilasizmi, men nihoyatda ishli bo'ldim. Bilmadim qanchagacha, lekin hozircha ishim bor. Ha, balki bu shunchaki bir kunlik ishdir. Ertaga oldinga do'sti kelsa yoki ishchisimi, bilmadim, meni haydab yuborar. Ammo agar kuni bilan yaxshilab mehnat qilsam, chunki bizda bunaqangi axlat sochilayotgan joylar ko'p, narsalarni sotishim mumkin. Undan tashqari mana bu qog'ozlarni ham olish kerak. Bularni qayoqqa topshirishni ham so'rashim mumkin. Undan balki o'zi olar. Lekin qog'ozlarni makulaturaga topshirsam, judayam yaxshi bo'ladi. Yana qo'shimcha pul ishlab olishim mumkin bo'ladi. Hozir esa mana shunaqangi axlat yig'ilgan joylarni topishimiz kerak. Bizni shaharda bunaqangi joylar ko'p, deyarli har bir bunaqangi kichkina ko'chada shunaqa joylar bor. Hamma mana bu idishlar va qog'ozlarni terib olsam bo'lgani. Keyin ko'ramiz qancha pul berar ekan. Bu aytmoqchi bank. Ha, avvallari shu yerda ishlashni orzu qilardim, ammo endi bunga umid ham yo'q. Har kundan kunga hayot qiyinlashib bormoqda. Undan tashqari bu yerda kuz, undan keyin qish va yana hammasi qaytadan boshlanadi. Yolg'iz бомж ning og'ir hayoti. O, yunursin. Assalomu alaykum. Va alaykum, брат, biror nima olasizmi? Ha, o, hot-dog, a, burger ekan. Ha, burger ham bor, hot-dog ham. Xo'sh, vau, zo'r-ku. Ichimliklar ham bor ekan. Ha, bemalol olavering, брат. Aha, hot-dog ola qolay, chunki pulim unchalik ham ko'p emas va suv olaman. Ajoyib tanlov. Ertalabki nonushtagami? Ha. Balki tushlik yerman. Bo'ldi mana. Bo'ldi, rahmat. Arzimaydi, kelib turing, brat. Xo'p bo'ladi, brat, kelib turaman. Ajoyib. Yaxshi yigit ekan. Bilasizlarmi, ba'zida bunaqangi kichkina do'konchalarga yoki odamlarning yoniga kirsam, "Bomj, iflos, yo'qol" deb haydab yuborishardi. Bu yigit esa haydab yubormadi. Ajoyib. Bilmadim qayerdan kelib qolgan, chunki birinchi marta bu shaharda uni ko'ryapman, lekin yaxshi yigit ekan. Balki birinchi mijozdirman. Shuning uchun ham hech nima demagandir. Yana kim biladi deysizlar. Xo'sh, bu yerda axlatlar yo'q. Ha, bomj bo'lish mana shunday axlatlar qidirishga to'g'ri keladi. Mana bunday arzon ovqat yeyishga. Xo'p, stop, tushunmadim. Nimaga ola olmadim? Axir bu yerda bir quti edi. Bor yo'g'i bir donagina idish tushdi. Mana. Menimcha buni qandaydir boshqachasiga olishsa kerak. Men sindirib yuboryapman, mayli. Keyinroq bomjlarni sotuvchisidan so'rab ko'raman, balki u bilar, chunki yonida turgan edi-ku. Mana. Xo'sh. Qog'ozlarni ham olishni unutmasligimiz kerak. Shisha idishlarni olamiz. Yaxshi, bo'ldi. Va mana bu qog'ozni ham unutmaslik kerak. Ajoyib. Mana endi xo'sh. O, mana bu yerga ham kirsam bo'lardi-yu, lekin bu yerga kira olmayman. Xo'sh. Bu yerda, o, mana yaxshi. Qog'ozlarni olaman. Buni ham olaman. Ajoyib va buni. Yaxshi. Xo'sh. Agar kuni bilan ishlasam, balki hech bo'lmasa 20 yoki 30 dollar ishlab olarman. Bularni ham olaman. Xo'sh, yaxshi. Buni ham. Bo'ldi. Bu yerda yo'q ekan. Xo'sh, u tomonga o'tmayman. U yerda odamlar bor va mana shtabga keldik. Hozir so'rab surishtiramiz. Janob bomj, men keldim. Ha, yaxshi. Nimalar olib kelding menga? Ko'p narsalar olib kelmadim, faqatgina qog'ozni olasizmi? Albatta. Men makulaturaga topshirmoqchi edim. Ha, yo'q, o'zimga olib kelaver. Yaxshi. O, ajoyib va nimaga bunday chiziq bo'lib qoldi? Endi men bilan savdo qilmaysizmi? Qilaman, shunchaki pulim tugadi-da. Tushunarli. Boshqa narsalar ham kelsin, hali pul ko'paysa olaman. Sen hozir ishlayver. Xo'p bo'ladi. Aytgancha bir narsa so'ramoqchi edim. Mana bunaqangi bir quti idishlarni qanday olsa bo'ladi? Ularnimi? Ularni bizda ishchidan so'rasak bo'ladi. Men o'zim ham bilmayman. Xo'p. Aytgancha, janob, mana bundan bittagina qutini olsam bo'ladimi? Karton qutini. Ha, olaver, nimaga edi? Ha, menga xullas yotishga, ustimga yopishga hozir bir donasini olaman. Xo'p. Chin ursin. Janob, uzr, yirtib yubordim. Kelasi safar olib ketarman. Ha, landavor. Chin ursin, qovun tushirib qo'ydim. Ha, mayli. Ha, buncha xursandsan. Ha, xursand bo'laman-da, chunki butilkalarni va qog'ozlarni topshirib 26 dollar ishladim. Ajoyib. Agar kechgacha ishlasam, shu ketishda bemalol 100 dollardan ham ko'p ishlashim mumkin. Bularni hozircha teparoq olib qo'yaman, xalaqit bermasin menga. Yaxshi, hozir yana axlat uyumlarini qidirish kerak va u yerlardan hamma idishlarni olish kerak. Afsuski, bir quti idishlarni ola olmayman. Aks holda ularni ham topshirdim, mayli. Umid qilamanki, ishchisi tez yo'q, lekin ishchisi kelib qolsa, meni haydab yuborishi mumkin. Agar ishchisi kelmasa, men qanday qilib ularni olishni bilmayman va o'zimga qiyin bo'ladi do'stlar. Buni qaranglar. Taqdir mana shunaqangi qarama-qarshi qilib qo'yadi ikkita narsani, omading kelib turdi degan vaqtda mana shunday. Nima qilay? Bunaqangi qarama-qarshiliklar hayotim davomida uchrab turadi. Shuning uchun ham bu yerdan o'tgandim, ha, hammasi terib olganim. Shuning uchun ham nima ham qilay? Afsus, balki o'rnimda birorta boshqa odam bo'lganda u bomjni o'ldirishi mumkin edi usulini o'rganib olib, chunki bomjlarni unchalik ham hech kim jini suymaydi. Politsiya ham hech qanday e'tibor qilmaydi. Brat, men keldim. Xo'sh, nimalaringiz bor hozir? O, brat, yana qaytibsiz-da. Ha, birozgina pul ishlab olganim, shuning uchun yana biror nimalar olay, chunki menga bugun bayram, ajoyib ish topdim. Ajoyib bo'pti-ku, ha? Ha, ajoyib bo'ldi. Burger qimmatlik qiladi. Bo'ldi, rahmat. Ovqatlaringiz juda ham shirin deb o'ylayman, hali yemadim. Mayli, yoqimli ishtaha, brat. Ha, yaxshigina yigit rostdan ham bu yerda. Xo'sh, bu yerda hech qanaqa axlat uyumi yo'q. U yerda anavi yigit, bu yerlarda axlat uyumlari yo'q. Bu tomonlardan o'tdim. Jeners yana qayerga borishim mumkin? Axlat uyumlarini topish kerak, chunki kechgacha hali vaqt ko'p, lekin bilasizlarmi, balki ja unchalik ham ko'p pul yig'ishim shart emasdir. Balki mana bunaqangi joyga, mana bu yerlar bo'sh, o'zimga uy qurib olarman. Do'stlar, axir bu yerlarda hech kim hech narsa ekmagan, lekin bu yer maktab yoni, menimcha meni qo'yishmasa kerak, balki mana burchakka. Yo'q, bo'lmaydi, chunki bu yerda maktab bor, u tomonda esa politsiya uchastkasi bor, aniq meni qo'yishmaydi bu yoqqa, bu yerda ham bo'lmaydi. Uyim odamlar e'tiborini tortmaydigan joyda bo'lishi kerak, xuddi bomjlar shtabiga o'xshab, kim qayerlarda, orqa tomonlarda garajlarni, uylarni orqasida joylashgan, politsiya ham u yerga bormaydi, borsa ham birdaniga yopib tashlashadi va ular topisha olmaydi bizni yigitlarni. Xo'sh, balki mana bu yerlarda qurarman. Rostdan ham gavjum bo'lmaydigan joylar, rostdan ham uylarni orqasi, ha, politsiya uchastkasi u tomonda, bu yerga esa yo'l shahardan chiqishga olib boradi va hech kim bu yerga kirmaydi. Bu yerda albatta podyezdlar bor, lekin chiqish tarafi u tomonda bo'lgani uchun ana u yerga, ya'ni uyimni qurmoqchi bo'lgan joyga hech kim kelmadi, ya'ni u tomonga. Bu yerda esa bomjlar shtabi ajoyib bo'ladi. Kelinglar, mana bularni ham yig'ib olaman bir yo'lakay. Bu yerda hech nima yo'q. O, mana bularni ham hammasini olamiz va bo'ldi. Mana aytganimdek, bomjlarni shtabi shu yerda, garajlarning orqasida. Xo'sh, janobni oldiga hozir kiraman. Bo'pti. Janob bomj, ha, qaytdingmi? Ha, sizga yana ham ko'p narsalar olib keldim. Xo'sh, mana yana idishlar. O, savdoyingiz zo'r ketibdimi? Ha, zo'r ketdi. Mana oling. Xo'sh, bu yerda qog'oz, mana qog'ozlar ham oling. Qog'oz unchalik ham savdosi yaxshi ketmayapti, shuning uchun pul kam. Tushunarli, bo'lmasa men yana ish terishga boraman. Ha, shunday qil. Aytgancha, janob, bilasizmi, sizlarda mana uy bor, menda esa uy yo'q. Ha, bu ja uy emas. To'g'ri aytasan, bu yerto'la. Ha, yerto'la, lekin tushunmadim, sen hozir joy so'ramoqchimisan? Yo'q, joy so'ramoqchi emasman. Bu yerda do'stlaringiz bilan yashayvering. Shunchaki menga pul bilan yordam qila olasizmi? Men sizdan menga qarz bering deganim yo'q, shunchaki ish bersangiz o'zim ishlab, o'zimga joy topa olaman. Ha, bunday qilishimiz mumkin, lekin ishchilarim o'zimga yetarli. Ha, ichkiliklar. Ha, ichkiliklar ham sotaman. Mayli, demak ish bera olmaysiz-a? Berishim mumkin, lekin har doimgi emas-da, 1-2 kunga ishchilar yo'q vaqti. Ha, tushundim. Unda bo'lmasa hozir zo'r berib ishlayman. Unda kechgacha uyga qurishga yoki kichkinagina xona olishga yetadigan pul topishim kerak. Ha, omad. Rahmat shunisiga ham. Ha. Nima ham qilardim, taqdir har doim mana shunday qarama-qarshiliklarga boy. Biroq oz bo'lsa-da ham pul ishlab oldim. Masalan, mana menda hozir endi 31. Hoy! Tushunmadim, meni chaqirdingizmi? Ha, bu yoqqa kel. Qo'rqma, tishlab olmayman. Xo'sh, biror gapingiz bormi? Eshitishimizcha, idish terib sotayotgan ekansan. Ha, 20-30 dollar ishlab oldim. Xo'sh, yana nimalar qilding? Va ana o'sha yerdan ovqat oldim. Mana menda 30 dollar va ovqatlar, nima edi? Biz ham xullas idish teramiz va sen bizga xalaq beryapsan. Sen bizni rizqimizni o'g'irlayapsan. Gapni cho'zmasdan urib tashla, bo'ldi. Bu axlatlar, agar yana shu ishni qilsang, omon qolmaysan. Sizga. Qadrli do'stlar, sizlarga yana bir kanalni tavsiya qilib o'taman. Bu Supercraft kanali. Albatta o'tib obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar va videolarni tomosha qilinglar. U yerda juda ham qiziqarli Minecraft videolar bor. Ссылка описаниеda. Курица на него убила. Тянет, сжимает,